Hammaga salom. Kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda dehqonchilikning barcha turlari hamda teplitsa, karkas va agrotexnikalar haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Hamda Bobo Dehqon kanali. Do'stlar, sizlarga bugun Tbilisining bir ajoyib yo'nalishini yana ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, bir qatorlik pomidorlar ekilgan. Bu yerda bu video so'ngida bir qatorlik bodringlar ham bor. Mana ko'rib turganingizdek, bu ham kapelnitsada qilingan, juda ham ajoyib, lekin pomidorlarning oralig'i azgina torroq ekiladi, sababiki joyi tejash maqsadida, lekin bu yerda qatorlarning oralig'ini hisoblaganimizda ancha keng-keng ekilgan do'stlar, ko'ryapsizlar, teplitsa. Xo'p, bu yerga oldin gul ekilgan, mana shu bahorgi sezonga gul chiqargan, esingizda bo'lsa, Dilmurod akaning xonadonidan gulchilik biznes to'g'risida, gullar to'g'risida videorolik chiqarganmiz. O'sha Dilmurod akamizning xonadoni bu yer ham bahorga gul chiqargan, hozir uni ham rasmlari, videolari bor, ko'rsatib o'taman video davomida. Xo'p, bu ikinci hosil hisobida pomidori ekilgan. Natija yomon emas, juda ham zo'r. Akamizni sabr matonatiga hali ham qoyil qolaman, gap yo'q. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, bu yerda qatorlarning oralig'i 1:20 qatorlarning oralig'i, pomidorlarning oralig'i xo'p 25-30 shunaqa ekilgan, rosa borsa 40 ba'zi joylari ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ishlagan odam ham bahridan ochilib, maza qilib ishlaydi, keng-keng o'zi ham qiynalmaydi. Bir tarafga 3 qator ekilgan, ikkinchi tarafga ham 3 qator, ya'ni 6 qator ekilgan bitta teplitsaga. Teplitsaning uzunligi 45 ga 9 metrni tashkil qilar ekan, o'rtasiga limon ekib qo'ygan. İkinci hosilga yomon emas. Pomidorlar ancha bo'y cho'zib, mana gullashga kelib qopti. Hozir mana gullari ham ko'rinib turgan bo'lsa kerak, ko'rsatib o'tamiz gullarini ham. Xo'p. Shunday gaplar do'stlar. Buni ham o'sha kloklari bilan birgalikda o'tkazilgan, albatta plyonkasini olib tashlab o'tkazilgan. Bir kunda bir mahal suv berilar ekan, bitta bochkaga to'ldirib, o'sha bochkadagi suvni o'zini berib qo'yar ekan. Unaqa ko'p suv ichmaydi. Ariqdan bo'lsa o'zingizlar bilasizlar. Mana do'stlar, gullashga kelib bo'lgan hammasi chanalab yotibdi. Gul ochilgandan so'ng albatta ikkita gul ochilgandan so'ng changlatish boshlanadi, ya'ni sun'iy ravishda changlatiladi. O'z-o'zidan avtomatik tarzda xamakka kirishi boshlaydi. Mana juda ham chiroyli tarzda ekilgan kapelnitsalarimizning ko'rinishi, mana katta shlankada kelib, har bir qatorga mana o'zini richak, ya'ni ruchkasi bilan mana kraniga bilan moslatib o'rnatilgan. Xohlagan qatoringizni yopib qo'yasiz, xohlagan qatoringizni ochib qo'yishingiz mumkin do'stlar. Bu juda ham qulay. Naqa rasvoti ham katta ketmaydi, aytib o'tganimdek, bir kunda bir bochka suv, ya'ni 200 litrlik bochkada suv ketadi. Hech qancha suv ketmas ekan. Teplitsamizning ko'rinishi ajoyib. Bu ikkinchi teplitsa, hozir ko'rganimiz birinchi edi, ya'ni o'rtasida limon bor edi. Bu ikkinchi teplitsada mana o'rtasida limon yo'q. Chiroyli holatda ekilgan. Akamiz gulchilik biznesini ham, dehqonchilik biznesini ham, ya'ni pomidor, bodring biznesini ham to'xtatmasdan hammasini barobariga olib ketyapti. Qoyil qolish kerak albatta. Ko'pchilik do'stlarimiz oldingi video roligimizdan keyin akamizga aloqaga chiqishibdi, gaplashibdi, kerakli ma'lumotlarni olishibdi do'stlar. Agar sizlarga ham xuddi shu yo'nalishda qiziq bo'lsa, akamizning telefon manzillarini va Telegram manzillarini video ostiga joylab qo'yaman. Bemalol telefon qilib, bu akamizning maslahatlarini olishingiz mumkin. Ikkinchi teplitsamizning razmerlari sal boshqacharoq. Mana Telegramdan yuborishdi. Kappani
Boyu 32, eni 805 ekan. 1100 ta ko'chat ketdi. Ko'chatlar orasidagi masofa 20 qatorlar orasidagi masofa 120 deb yozibdi. Biz shu tartibda ekib foydalanishingiz mumkin. Kelinglar do'stlar, bu yog'ini video davomida birgalikda kuzatib boramiz. Mana do'stlar, kapelnitsalarni uchi shu tariqa bog'lab qo'yiladi. Sababi suv chiqib ketmasligi uchun hammasini shu holatga keltirib qo'ysanglar bo'laveradi. O'sha kapelnitsani o'rnatayotgan payt teshiklarini ko'chat tarafga yuzlantirib qo'yish kerak, yopishtirib qo'yish kerak emas, chunki turli xil kasalliklar yuzaga kelishi mumkin. Ko'chatdan 1 cm qochirib, uni yerga tushishini tekshirib ko'rib akaga o'rnatish lozim deb o'ylayman. Mana sizlarga xuddi shu tartibda ekilgan bodringlar, u ham xuddi shu tartibda ekilgan do'stlar. Bemalol bodringda ham shu usulni qo'llasak bo'laverar ekan. Natijasi albatta a'lo darajada bo'ladi. Mana do'stlar, Dilmurod akaning uyida hozir ham gullar topiladi. Mana bu ko'rinishda juda ham chiroyli gullar. Har mavsumga moslab akamiz izlanib, mana bunday go'zal, bir-biridan go'zal gullarni xalqimizga yetkazib beryapti. Bu albatta yo'l chetlariga, choyxonalarga, oshxonalarga juda ham chiroyli manzarani hosil qilyapti. Bemalol ko'chatga zakaz berishingiz mumkin. Olib o'zingizlar ham foydalanishingiz mumkin do'stlar. Sizlar shunday gaplar.
Bizi halkımız juda mehnatkash, sababi ki hozirgi holatda, ya'ni karantin davrida ham o'z uylarida bekor o'tirmasdan dehqonchiliklar bilan shug'ullanishmoqda. Menga Telegramdan juda ham ko'p obunachilarimiz murojaat qilishdi. Men bundan juda ham xursand bo'ldim. Ya'ni ular o'zlari qilayotgan dehqonchiliklar haqida kichkinagina video lavhalar, mana bunday ko'rinishdagi rasmlarni juda ham ko'plab do'stlarimiz yuborishdi. Men imkoniyat qilganimcha ularni chiqardim. Xudo xolasa keyingilarini ham alohida qilib bitta video rolik qilib tayyorlayman. Mana ko'rganingizdek, do'stlarimiz mana iplaga tortib pomidorlarni shunday ishlar bilan mashg'ul bo'lishdi. Juda ham ajoyib. Mana do'stlar, oilaviy birgalikda amalga oshirishyapti bu ishlarni. Bu videoni oldin ko'rgandinglar, papilyonka qilib akamiz yubordi. Bu videoni obunachilarimiz yuborganligi sababli mana rasmlarni ko'rib turganingizlar, buni ham qo'shib rolikka ichiga qo'shib qo'ydim. Buni xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Bu ham sizlarga bir kichkina bo'lsa ham ma'lumot o'rnida bo'lib qolishini o'ylagandim. Mana do'stlar, bu akamiz ham papilyonka qilib ekkan bolgariskilarni. Hozirgi kunda ancha kattalashib qopti, gulga kiribdi bolgariski. Bundan xursand bo'ldim. Xo'p, shu bilan bir qatorda ko'pchilik do'stlarimiz bilan ham yozishyapmiz. Ya'ni ko'proq savol-javob, boshqa turdagi holatlar. Men xolis ila sizlarga ham taklif bergan bo'lardim, o'zingizlarning dehqonchiligingizlar to'g'risida azgina lavha qilib shu akamizga o'xshab yuborib qo'ysanglar, shu obunachilarimizga o'xshab, ularni ham xudo xolisa keyingi video roliklarimizda montaj qilib qolgan foydalanuvchilarga ma'lumot o'rnida chiqarib qo'ysak, albatta yaxshi deb o'ylayman. Xuddi shunday do'stlar. Mana o'sha obunachilarim yuborgan bodring. Mana bodring ham meva kiribdi. Mana juda ham chiroyli holatda iplarga tortib qo'yishibdi. Gap yo'q, barakasini bersin. Mana bu yoqda karamlar. Har xil turdagi poliz ekinlar, bitta teplitsaga ekishgan ekan. Mana yerga ham karam ekibdi. Buni ko'proq shahrixonlik obunachilarim yuborishdi, ya'ni Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi obunachilarimiz. Ko'p joylardan bor, Andijondan yuborganlar bor, Samarqanddan yuborganlar bor. Xo'p, yana bizga adashmasam Tojikistondan ham yuborishdi mana rasmlarni. Ko'rishinglar mumkin bemalol do'stlar, mana kappan ichida bular ham papilyonka xuddi o'sha yo'nalishda bolgariski bodringlarni ekishgan. Albatta o'sha roliklarimiz orqali foydalanib bular ham sinab ko'rishmoqda. Albatta nima deymiz, barakasini bersin. Omadlarini bersin. Bu bodringlarni esa o'zimiz ekkanmiz. Bu ham yangicha uslubda, ya'ni papilyonka kapelnitsa holatida. Ko'chatlarda o'zgarish juda ham ajoyib. Aziz do'stlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang. Savol va takliflar bo'lsa, kommentariyadan bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Video ostiga Telegram manzillarimizni hamda dehqon akalarimizni manzillarini joylab qo'yaman. U yoqdan bemalol dehqon akalarimizga murojaat qilishinglar mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.